Firibgarlik jinoyati har doim insonni tuballikka yetaklovchi va oxir-oqibat jazo bilan yakunlanuvchi qilmish hisoblanadi. Ammo ayrimlar buni bilishsa-da o'zga shaxslarni aldab, mo'may daromad topishni maqsad qilmoqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan bir nechta firibgarlik jinoyatlari fosh etildi. Hozir shu haqda. Agar sizga sovrinli o'yinlarda ishtirok etishingiz yoki qandaydir millionlar yutib olganingiz, shuningdek tekin kredit va moddiy yordamlar berilishi bo'yicha SMS xabarlari kelsa, notanish stilkalarga kirish, uni tarqatish, turli o'yinlarda ishtirok etib pul yutib olish takliflari, shuningdek turli qo'ng'iroqlardan sizga maxfiy kodlaringizni so'rash takliflari uchrasa, aslo ishonmang. Bular faqat firibgarlar bo'lishi mumkinligini o'ylang. Zero tekin pishloq faqat qopqonda bor. Buxoro viloyatining Jondor tumanida yashovchi fuqaro tuman ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilib, o'zining plastik kartasidan 5 million 860 ming so'm miqdordagi pullar noma'lum sharoitda yo'qolib qolganligini bildirib, plastik kartasida o'g'irlangan pullarni topib berishda va o'g'irlik qilgan shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishda amaliy yordam berilishini so'ragan. Uning murojaati tegishli tartibda rasmiylashtirilib, mazkur holat yuzasidan noma'lum shaxsga nisbatan olib borilgan tezkor texnik va surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Olot tumani Xalifa mahallasida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan shaxs sodir qilganligi aniqlangan. Yana bir holatda Buxoro shahrida istiqomat qiluvchi fuqaroning o'ta soddaligi va ishonuvchanligidan foydalanib, o'zini Ilhom deb tanishtirgan shaxs uni investitsion kompaniyalardan imtihondan o'tkazib beraman deb aldab, jami 210 AQSh dollarini plastik kartasiga o'tkazib berishga erishib, firibgarlik jinoyatini sodir qilgan. Olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Samarqand viloyatining Urgut tumanida yashovchi shaxs sodir qilganligi aniqlangan. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan internet monitoringi davomida Telegram messenjerining sahifasida kanal admini tomonidan shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonunchilikni buzib, onlayn qo'shmachilik bilan shug'ullanib katta miqdorda firibgarlik jinoyatini sodir etib kelayotganligi to'g'risida dastlabki ma'lumotlar olindi. Kiberxavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan mazkur kanalga joylanayotgan kunlik xabarlar va foto video materiallar ko'zdan kechirilib, tezkor tadbirlar natijasida ushbu kanal admini sifatida 2004-yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan, Samarqand shahrida yashovchi fuqaro foydalanib kelganligi aniqlangan. Shuningdek, fuqaro firibgarlik yo'li bilan topilgan pullarni Samarqand viloyati Samarqand tumanida istiqomat qiluvchi, hozirda Isroil Respublikasiga ishlash va yashash maqsadida ketgan ayolga tegishli bank plastik kartasiga tushirib, o'z ehtiyojlariga ishlatib kelganligi ma'lum bo'ldi. Internet tarmog'ida olib borilgan monitoring tahlillari davomida aniqlangan mazkur jinoyat ishi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi hamda 139 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.